Hayda, hayda, bo'ldi. Tush. Nima bo'ldi, братишка? E, bilmayman, aka, shu moshin tar tar qilyapti-da. Ye, ani usi ketibdi-ku buni. Bag'i ham ketibdi-ku. Manag'i ham ketibdi-ku. Filfildiqchasi ham ketibdi-ku. Ye, ba, cho'xani rost, bunisi ham ketibdi-ku. Usta aka, nima bo'ladi endi? Buni ishi ko'p. Mashinani tashlab ketasiz. Ha, bo'pti, ertaga kelaman. Mayli. Anish! Ha, ustoz. Bor, ichkaridan o'zimiznikidan olib chiqdi. Mana, ustoz. Rof, sen eng zo'rlarni zo'risan. Hech qachon meni sharmanda qilmagansan. Qani, заводить qil. Ustoz, buni ovozini qarang, tiniqligini. Qanaqa bo'ldi bu? Buni hammasiga Rof sababchi. Voy, klientga bitta yog'ni almashtirish kerak desangiz bo'lmasmidi? O'chir ovozingni, garang. Bu taktika, bu taktika. Soqqani qilish kerak.